Malikaxon, u Malikaxon. Labbay, oyijon. Paket olib bering. Pensiya tushibdi, bir pensiyamni ishlatib keling, bozorni aylanib keling. Maza qilarkansiz. Ha, bilib bilib ishingizni qiling, xo'pmi? Xo'p, oyijon, nima ovqat qiling? Xohlaganingizni qiling, nima qilsangiz qo'ying, xo'pmi? Xo'p, yaxshi borib keling, oyijon. Yes! Voy, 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 voy. Malikaxon! Voy, Malika! Voy, Malika! Labbay, oyijon. Voy, voy, ko'cha shunaqa. Xush keldingizmi? Voy, rahmat, ko'cha shunaqa qonim shunaqa qochib ketdi, ikkita shashlik yeyman dedim. Shunga ham holim bo'lmadi. Nima ovqat qildi sizning? Qo'limga borguncha. Oyijon, ovqat qilmadim. Nega qilmaysiz? 4,5 soat bo'libdi ketganimga. Nega? O'zingiz nima qilsangiz qiling, xohlaganingizni qiling dedingiz-ku, oyijon, o'shanga qilmadim ovqat. Uxlab qolman. Yaxshiyam bir nima qilib qo'ying demanman, xo'pmi? Yo bo'lmasa bir nimalar qilib tashlaykansizda. Och qonimda o'zim har chaynab tashladim. Voy, hay Malikaxon, hay, hay asabiylashmang. Nima bo'lyapti? Yonmayapti, oyijon, gugurt ho'l bo'lib qolibdi. Asabiylashmang. Chuqur chuqur nafas oling, chuqur chuqur. Tortmani oching, tortmani. Зажигалка bor, ha? Nima qilaman buni? Gaz yoqasiz o'shanda. Qo'ya qoling. Menga qarang, зажигалка ishlatishni bilmaysizmi? Voy, menga sabr bersin. A, menga qarang. Voy, menga sabr bersin, menga sabr bersin. Nima qildim, oyijon? Oyijon, to'xtang. Bilasizmi, navaram Sarvarjon man bilan birga bo'lganda umuman sizni eslamaydi. O'g'lingiz ham men bilan bo'lganda siz umuman eslamaydi. Erkaklarning hammasi shu. Yaxshi qoling. Shu tarafdan navaram o'g'limdek bo'lib qolmasin de.